Mənim ismim Muhammad Ali, familiyam Kahramonov. Toshkent shahrida joylashgan 17-chi maktabni bitirgandan so'ng Davlat diplomatiya universiteti ostidagi akademik litseyga o'qishga kirdim va bundan keyin menda oldindan shunaqa rejalarim, maqsadlarimdan biri bo'lgan bu Amerika Qo'shma Shtatlari universitetlarida o'qish, ta'lim olish. Va lekin uni litseyga bitirganimdan keyin shunaqa bo'lib shunaqa bo'lib qoldiki, to'shta pandemiya sababli men Amerika universitetlariga topshira olmadim, chunki har bir davlat, Amerika davlati shu payt yopib qo'ygan edi. I shuning uchun men o'sha payt litseyni bitirganimdan keyin Yevropa universitetlaridan biriga topshirishga qaror qildim. U universitetning ismi Lodz University va bu universitet dünyanın en zor üniversitelerinin top mintaliyiga kiradi ve bunga men şu prosesi solishtirish uchun men eng yaxshi agentstvalardan bittasini qidirish boshladim. Şu Target Consulting agentstvasini ko'rdim. Menga katta yordam, poddashga berishdi har bir masala bo'yicha, har bir masalaning yechimi bo'yicha. Shundan keyin Yevropa universitetida, ya'ni Lodz universitetida bir yil o'qigandan keyin pandemiya yana suslashdi. Amerika o'ziga yangi studentlarni qabul qilishni boshladi. I shundan foydalanib men Amerikani universitetiga topshirdim va shu bilan birga Amerika vizasini qo'lga kiritdim. Bunga ham shu masala bo'yicha ham men o'sha oldin murojaat qilgan Target Consulting agentstvasiga murojaat qildim. I shu bo'yicha ham menga katta poddashka desa bo'ladi, yordam berishdi. Mendan ko'pchilik odam so'raydi, qanaqa viza protsessi qanaqa bo'ldi, sandan nimalarni so'rashdi yoki qiyin bo'ldimi, qiyin bo'lmadimi? Viza protsessiga tayyorlanish uchun, ya'ni uni savol-javoblari, har bir dokumentlarga tayyorlash uchun menga consulting yordam berishdi va treninglar o'tishdi, qaysi bir savolga qanaqa javob berish va qanday to'g'ri javob berish, o'zingizni qanday fikrlaringizni to'g'ri ifoda qilib berish, shularni to'g'ri o'rgatishdi, to'g'ri tushuntirishdi. I menda situatsiya juda ham qiziq bo'ldi, nimaga? Chunki posolstvoga kirgandan keyin, ya'ni konsul bilan muloqot davomida mendan faqatgina 3 ta savol so'rashdi. Bu savollardan biri yoshing nechida? Salomlashgandan so'ng yoshimni so'rashdi. Yoshim tabiiyki 19 deb javob berdim. I shu bilan birga undan keyin 2-chi savol bu ingliz tilini qayerda o'rgangansan deb savol berishdi. Men bu savolga oddiy o'quv markazida, in educational center deb qisqalovni javob berdim. I oxirgi savol ingliz tilini qanchadan beri o'rganasan? Shu 3 ta oddiy savoldan keyin konsulning keyingi gapi, sani vizang approved bo'ldi. Your visa is approved. You can take your passport. Va shundan keyin men viza qo'lga kiritganimni o'sha anglab yetdim, bildim. Keyinchalik men Amerikada, Qo'shma Shtatlarida shu universitetimni tamomlagandan so'ng o'zimning rejalarim bo'yicha IT kompaniyalariga, ya'ni Amerikadagi ustuvor IT kompaniyalariga ishga kirib, shu ularning imkoniyatlarini, ularning faoliyatlarini yaxshi o'zlashtirib va shu loyihalarni qandaydir qismini yoki to'laqonlik O'zbekistonga olib kirib va buni targ'ib qilish mana xudo xohlasa keyinchalik niyatlarimdan biri. Menga bo'lgan poddashka uchun, menga bo'lgan har bir mashi yordam uchun Target Consultingni ga juda ham katta minnatdorchilik bildiraman. I shu bilan birga rahmat, ayniqsa dunyodagi rahmat.